Selamun aleyküm Vade Bazar Alem kanalının hürmetli abunatçıları ve biz müntezem güzeltip arayken iki ülkeler YouTube işkazları, çorba, koz işkazları. Bana bugün hafta günü 1. iyun Farg'ona viloyati Toshloq tuman Diotex yonida eslayinda bo'lsa Doniyor akamizni xonadonlarda qo'ylarni chiqarib oldik. O'shqa chiqorlarimiz mana bittasi sotilibdi. Doniyor bey aka xormay aka. Salomat bo'ling. Aka nechi pulga sotildi? Toshkentga sotilibdi. Toshkentga. Nechi pulga sotildi aka? 1100 dollarga sotilibdi. Akalarimiz komentariyada jab chiroyli gaplar chiqdi qimmat deb akalar mana ishqvozlari sog'lig'i bor akamiz olibdilar mana. Xudo xohlasa like bilan podpiskani ayamasdan bossalar buni sheriklari turibdi mana hali. Bundan ham zo'r qo'ylar chiqarishga harakat qilamiz. Shu shuning bilan video sumkasi o'zini tugatdi. Keyingi video sumkalarda ko'rishguncha mana gulashing.